Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Biroz avval Qatar poytaxti Doha shahrida Osiyo Kubogi 2023 musobaqasiga qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Shuni ham eslatib o'tish lozimki, musobaqa kechiktirilgan tarzda 2024-yil yanvar oyida o'tkazilsa-da, rasmiy nomi Osiyo Kubogi 2023 deya qayd etiladi. Qur'a natijalariga ko'ra O'zbekiston boshqa guruhlarga nisbatan eng kuchli guruhdan o'rin oldi va bu guruhda vakillarimiz oxirgi Osiyo Kubogida bizni chorak finalda penaltilar seriyasida mag'lub etgan Avstraliyadan revansh olish imkoniyatiga egalar. Bundan tashqari 2017-yil jahon chempionat saralashida terma jamoamizni mag'lub etgan Suriya ham O'zbekiston bilan bir guruhdan joy olgan. Xullas, Osiyo Kubogi 2023 qur'asidan keyin guruh bosqich to'rtliklari quyidagicha ko'rinish oldi. A guruhi: Qatar, Xitoy, Tojikiston, Livan. B guruhi: Avstraliya, O'zbekiston, Suriya, Hindiston. C guruhi: Eron, Birlashgan Arab Amirliklari, Gonkong, Falastin. D guruhi: Yaponiya, Indoneziya, Iroq, Vietnam. E guruhi: Janubiy Koreya, Malayziya, Iordaniya, Bahrayn. F guruhi: Saudiya Arabistoni, Tailand, Qirg'iziston, Ummon. Ma'lumot uchun, O'zbekiston milliy jamoasi 1-turda 13 yanvar kuni Suriyaga qarshi saf tortsa, 2-turda 19 yanvar kuni Hindiston, 3-turda esa 25 yanvar kuni Avstraliyaga qarshi maydonga tushadi.